Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichoy mahallasiga kelganmiz. Obunachilarimiz bilasiz, Pichoy mahallasi mana shunaqa Qirg'iziston shil buqalarini optin sotishyapti. Shular sizlarga hozir ma'lumotini beramiz. Bugun 10-iyun hafta kuniga dushanba, biz video sumkalarda arzon jukamiz deb boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima yaxshimisiz? Xonadonlar tinchmi? Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz, hammalarga yaddushi salom. Charchamayapsizlarmi? Musofirlar nomidan alohida salom. Bo'ldi aka. Biz turki dam oldik, kommentariyalar o'qitirdik-da. Bo'ldi aka. Ishlar yaxshimi shukr. Xudoga shukr aka. Xo'p, bo'lmasa bugun nechta bo'g'amiz bor? 12 bosh aka. 12 bosh obunachilarimiz. O'ta go'zallari, bo'linglar qarang. Aka, bu tarafdan boshlaymiz aka-na? Aha. Bo'ldi gap yo'q. Pullari yengil-yengil aka. Aka, shu aksariyat naqa bo'ldi obunachilarimizda hali zakaslariga puli balantidan emas, pastroqdan shu 13, 12 yarim atrofida olib kelgan 13 yarim deyildi. Bugun o'shanaqasi ko'p. Yashang. Talabalarga buni yo'qolyapti, endi og'ir yemni ko'tarmaydi mana. Shunaqa. Anaqa sharoit zo'r bo'lsa ekan, salqin bo'lsa ekan bosilaveradi-yu. Qani bitta oldini yopib qo'yaychi. Yebishlari joyida tekshirildi aka. Ha, aka sinovlardan o'tdi. Bo'ldi. Obunachilarimiz boshladik. Qani, birinchisi. Ya mashallah. Danakcha ayva yetdi. Danakcha aka. Qani, yuraversin, joyimiz keng qopdi, bemalol olib ko'rib oyalarini. Akada korpuslari. Talablarga binoan. Kichkinasidan olib kelindi akalar. Bo'ylari taxminan 1.15, 1.16. Taxminan. Taxminan aka. Xo'p aka, puli nechta pul ekan buni? Puli aka 12 million 700 ming kami bor. 12 million 700 ming kami bor. Qora. Aka mol dala moli, tog'da moli. Aha. Shuncha yuvosh. O'tib ko'rmagan. Yuvosh mana. Bola junnin tashayapti, ammo bo'ladigan bo'l boshidan ma'lum. Buni qarang, yelkan aka. Shuni aytayapman-da, yelka zo'r, qo'rqsiz. Qarang. Xo'p, aka, nechta fikri boradi uyga? Aka, hali boshida ko'p naqa qilmaymiz, solashmaymiz. 12 million 500 ming so'mga aka kirib boradi. 12 million zo'r. Molni o'targina hali lekin aka. Maza qiladi boqqa odam ham aka. Aka, shved buqaga talab va zo'r ko'p beri bor. Shunaqa. Turishni qarang aka. Lekin aka, mollarga e'tibor beramiz. Haqiqat aka, o'sha Qirg'izistonda u Bishkekdan, Issiqko'ldan kelgan mol. Birinchi qo'l o'zi olib kelyapti. Birinchi qo'l. Mana oq tumshuq, oq quloq, hamma yo'q qulog'ida yo'tlar denlari bilan aka. 100 ta, qisqasi 100 ga 100 variant. Bo'ldi aka. Qani olib ko'raylik. Tash kirishlarni ham olaylik. Bo'ldi aka. Akalar, yuvosh, dala voy. Kingisi akalar. Bu ikkinchisi bo'lyapti. Yana bormi? Yana bor aka, sherigi bor. Qani Xudoyorbek? Akalar, bo'ylar 1.20. Jiddiylashibmiz. Aha. Rasa yemlash tayyor ekan. Shvetda, haqiqiy shvetda tozasi janavar. Yemni gadoyi. Bu endi Qirg'izston qayerdan kelyapti? Aka, Issiqko'ldan, aksariyati. Aha. Molda aka, go'dasini qarang. Ha, bu 20 dan oshiq ekan. Bu 25 chiqsa kerak, bu xudo xolasi. Aka. Xo'p, aka, yebishlar joyida. Yebishlar o'ta joyida ekan. Qurari bu. Aha. Oyoqlarini qarang. Haqiqiy daravoy ekan aka. Ha. Oyoqlarini qarang, haqiqiy stakan aka. Gazi hamma yo'g'i zo'r. Ey, bu aka tog'da molida. Aka, mana stakanni xuddi mana shunaqa deyiladi. Tog'da moli. Tog'da moli. Ammo pakhotkalar o'ta butun janavardi. Qani. Buni nech bilan deymiz? Yillar yo'q. Yangiling aytavering aka. Pul aka, ikkalasini bir joyga 13 million 500 mingdan kami bor. 13 million 500 dan. Mananing bo'yi 1.25 plus ham keladi aka. Aka, 26 so'm qo'rsa qanaqa bo'ladi kelasiga? Yo'q aka, 13 dan. 13 danga qo'shib berishadi aka. Qancha qo'shadi? Aka, ko'p emas. Ko'p emas, nega? Arra bo'ladi. Ikkovimiz oramizda o'sha 26 million 500 ming so'm bo'ladi, kirib boradi. Lekin aka, molni go'dasiga baho bering, sifatiga baho bering. Toza shved mana quloqdinglari bilan. E, shved bor, menga to'g'ri yoqadi. Shunaqa, oyoqlarni qarang aka. Buni to'ldirib olsa bo'ldi, hali odamlar aytyapti, arrangini olib keling, o'zimiz mol qolamiz. Mana bo'yi 1.25 aka. Xuddi shu narsa. Pulini 3.5 million so'mdan o'tib beramiz, deyapmiz. Oldi aka, orqasini qarang, janavardi. Yaxshi qilib boqadi. Mana uni qarang aka, shved tozaligi. Kallasi ham nok keldi. Qo'ng'ir rang u. Qo'ng'ir, haqiqiysi. Bo'ldi. Topilmaydi. 3.5 million aka, kami bor. Ozgina mehrda berishadi. Shu, shu. Ketaveradi aka. Bo'ldi aka, qani, yurishlarni ko'raychi. Xudoyorbek. Qani? Obunachilarimiz 4-chisi bu. Aka, donakchalar. Ha, donakcha ekan bu ham.
Hani Xudoybek. Sherigini ham ko'ring. Hani. A bular egizak-ku bular. Bir kishini oliga. Qani chiqorsin-chi. Voh, voh, voh. Aka ollarni ko'ring, kallalari ham bir xilda janavarlar. Shuni aytyapman, egizak haqiqiy. Qarang. Ya maladis. Maşallah. Obunachilarimiz niyat qilgan uyga kamida 20 ta bo'lsan kerak shunaqasidan. Aka yomon edi ekan bular bor. Kallasi kalla ko'tarmaydi, kallani qarang. Kallasi ham nok kalla deyiladi. Qani kallasini bir qilay. Shu yer haqiqiy tozasida janavarlar. Aka bir narsang so'ramayman. Aka ustim ham so'ramayman. So'ramaydimi? So'ramayman. 13 yarim dan keyin yetib boradi. 13 yarim dan bo'laveradi. Kilosi ham o'ta vohim aka mollarni. Tortganmisiz ularni? Xotkalarni qarang. Yo, tortmaganman aka. Mollar anchagina keladi. 13,5 million so'mdan mayli aka ketadi. Mana tortishmaymiz degan joyingizga. Bo'ldi gap. Qani. Aka mollar endi arqon tushdi. Ha, ha. Dalavoy bo'laman. Mana yoqinlash, ha. Qani? Yaltiroqligini qarang bular. Faqatgina janavarlar. Aka, noxolasi yetib boradi, ana shunaqa egizak qilib boqishaveradi. Kelasan meni olmakani qalasan. Qalasan. Xuddi shunaqa aka. 13,5 dan uyga kirib boradi. Kirib boradi. Xudo xolasa. So'ramadim, bir nima o'tib beradi o'ziga. Kechga aka boqishaveradi. Bo'ldi. Kechki yemini egasini yuydi. Ha. Qani kirishni olaychi. Qani qani qani. Voh voh. Bunisi yuvishni bilar ekan lekin bordi. Xo'p, bu 6-chisi bo'lyapti. Qani? Bu 7-chisi. Sifat qarang. Xo'sh, yemaladiz. Qani? Ha, birinchi ko'rgan ovozim bor-ku. Bo'yinda. Maladiz. Haqiqiy to'qol. Tagida naqasi o'rni ham yo'q. To'qol variant kerak degan odamga. Haqiqiy tozasi lekin bu. Bu asl yerga yaqin ekan. Ha. Mol hali bilasiz, qirg'iz buqa yerga yaqinlashgan sari tozalashadi. Yelkani qarang. Qorni ochgan, ha? Ha, qorni ochadi. Ammo suyak o'ta buzuqda molda. Narigisini ko'ring aka, nariga ham o'ta yelkador, o'ta yerga yaqin bo'ldi sheriga. Tozalangini qarang janob. Yo'g'izing chodobek. Bo'yinni qarang. Ha, bu boshqa narsa ekan. Bu obshu boshqa narsa ekan. Aka narxini aytingchi. Yaqinlashdi deting, so'ramayman, yaqinlashdi desiz. Aka 14 milliondan kami bor. 13 ham qilgan aka. O'zi zak zo'r kesib turadi aka. Aka 13 million 700 ming so'mdan. Pichoq narxi deysizmi? Pichoq narxi. Bo'ldi aka, qarang, shunchasiga tortishmadingiz-a. Bo'lsa bu obunachilarimizga bo'lsin-a, musofirlarimiz bilmay ko'p kuzatadi bizni. Aka yetkizdiraman 13 yarimni. Ha, shunaqa qiling-a, kayfiyat. Bo'ladimi aka? Ammo molni aka, buni molni aka taroziga qo'yadi. Kami, xudo xolasa 340-350 ta chiqadi-da. Narizi ham o'ta baquvat molda. Aka oldalarini ko'ring, yelkani ko'ring, yelka buzganini qarang. Bular aka dala moli bular hali. Aha. Ha, buni qarang, bo'shligini. Janavar. Korpusni qarang. Ha, bu mol o'zi bo'yin o'shanaqa. Bo'yin savorgan. Bu ham aka, buni oldini qarang, kengayib ketgan. 13 yarimdan ketdi. 13 yarimdan bo'ldi aka. Sizning gapingiz yerda qolmaydi. Yashang, rahmat. Qani? Kirishdan olaylik-chi. Yerkalar yo'shni qarangmi? Ya gap yo'q. Niyat qilganlar aka, doim niyat yetsin. Oh, mashalloh. Yo, 8 aka, 8. 8 bu 8. 8 aka. Qarang-a. Xo'sh, mashalloh. Obunachilarimiz, qani? Bahon o'zi ham beylar. Aka, Mikki Maus bilan Qirg'izistonda shvet buqasini qatishgan, paltarashgan, chachishgan. O'zi qarang, bunday boshamday bo'yin bo'lib ketibdi-da. Bitta mol boqaman, originali bo'lsin degan odamga aka mana. O'sha narsa. Aka bu Instagramga ham chiqadi hozir bu. Bo'ldi, xudo xolasa aka. Buni qarang. Ey, mashalloh. Avvalo Allohning mo'jizasi-da. To'ppa to'g'ri. Aka ko'zni quvontiradi. Telefonda qanday ko'rinyapti bilmayman-u, lekin ko'rgan odamni ko'zi quvonadi. Ha. Shu mol uyingizda bunday ishdan kelganda yeb tomosha qilsangiz yeyishini aka o'zgarib tursa, hisob tursa. O'zgarib tursa, tem bo'lay aka paltarashgas. Aka nechi bildingiz? Bo'ladiganini. Xullo aka, vesi nechi kilo ko'ryapsiz mana mashina oldi aka taxminan o'zingiz. Yo, to'g'risi ko'rolmadim buni aka. Taxminan. 400 qarab ketyapti aka. Aka 400 endi plus demaylik, minusini oling. Narxni ham o'ta go'zal qilib qo'yib beraman mana shunga aka. Bugun chiroyli bo'lyapti, xudo xolasa narxi. Bo'lyapti. Aka 15 million 500 ming so'm kami bor. Qancha? 15 million 500 ming kami bor. 15 million 500 ming obunachilarimiz. Kirib borishni aytgan aka. Aka 15 millionga qo'shilgan odamga yetkizdiraman xudo xolasa. 15 ta qolaversin aka. Yo'q aka, telefon qiladi, shukrulloh endi mol o'ta ortiqligi borda. 15 millionga mana shuncha qo'shaman deydi aka, kirib boradi.
Bindim ha? Aha. Bo'ldi. Yetganimiz 15 yarim emas, lekin bol aka kilosiga ham hamma yog'ini halollaydi janavar. Oldini qarang. O'ta tiniq narsa ekanda. Bo'ldi aka. Yo'q, xudodan baraka topsin. Ilohim. Kechki yemini o'sha yetganingiz egasining uyida yeyursin. Inshaalloh. Arqasini oldiz, bir xil ekan sizlarga. Ishon aka. Hop, akalar, keyingisi 9-inchisi. Hop. Mashalloh, 10-inchisi. Tomonim. Ya, Xudoybek va aka, sifat kerak. Samahotga turishlar. Bizga sifat kerak deganlarga aka bu mollar. Bo'ldi. Nima turing? Ko'rib oling. Sifat ekanda, qani mana shu yerga aka. Akalar 25 xotirjam aytyapti. Alloh xosa bo'yini. Hurmatli. 3 oyda mana shuni ovoz. Yaxshi ishlab chiqadi. Ikkalasini 3 oy oladi, shunda yemlaydi bo'ldi aka, ongoqni. Qaymaydi shuncha, xudobek. Azor ekan aka. Dur shuni qarang. Ye, mashalloh. Obunachilar shu dil ketdi shunisiga. Aka, danaga aka mana. Xo'p, qani bunisini ko'raychi? Bunlar istiqon ter deydimi shuni o'sharlarni? Kamyoblar bu. Kamyoblar aka. Bunlar. Xo'p, aka nechi bilan deymiz pulni? Pulini aka tortishmaydigan narx 15 million, 500 ming, 31 millionga yetib boradi ikkalasi. 500 so'm o'tib bering. Aka mayli. Aka. Hayrini qilib beraman. Bo'ldi. Aka, vallohi orqa endi tushganda. Aha. Mayli, hayrini qilib beraman. Hayrini qilib beraman. Aha. Kurak yorgan, kurak yorishga kelgan mollar. Akalar 11, 12 da. Qani? Bo'ylari 25 ekan, ha? Qani? Bo'ylari 30 deyapti ammo menga. Qani? Mashalloh. Bu oxirgilari, aka? Oxirgilari. Aka, eng paltarashkalari mollar, deyimlashga. Suyagi zo'rlar aka, dalavoy ko'ryapsizmi oldin? Ko'p qisqa. Zarracha o't yemagan mollar. Yemagan. Bo'ldi. Yem ko'rmagan mollar. Xo'p, ikkalasini jupiga nech pul yuboramiz? Tarisini ham bitta ko'ring aka. Ha, buni boshlaygan, ha? Aha. Sifatni qarang. Oldini qarang aka, bo'ldi. Bitta narxasini olib bering. Naqa tortgan. Umganlik qarang, bo'ldi. Xudobek. Xo'p, ko'rib oldik aka. Gapiring endi. Aka, mollar haqiqiy paltarashkalarni yemlashga tayyorlar. Pul aka ikkalasini bir joyda olaman desa 32 millionga aka xayrini qilib beraman, yo'lini qilib beraman. 6 million so'mdan tushyapti. 6 million. Ammo mollar aka juda yirik narsalar. Realni ko'rsa. Kurak yorgan, kurak yorishi kelgan bu qolar aka ikkalasi ham. Oldilarini qarang mollarga. Bo'ldi, uramiz aka, nima bo'lsa? Haqiqiy stakan tuyo, ha aka. Kurak yorgan desa bo'lavera. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Kirib borishingni aytib qo'ying. Mollar ma'qul bizga. Aka, kirib borishi 500 ming so'm o'tib beraman ikkalasiga. Anaqa qarang aka, turishini oldi. Aka, o'mganini qarang mana. Mashalloh, bu o'tdi. Aka, u ham tozasi aka. Bo'lmasa qarang aka. 15 ham xotirjam ketaversizmi ularga? Yo'q, aka, bular jinda kattaroqida mollardi. Buni mendagi aka suyagi o'ta qalin, hali ham aka katta narsada. Bo'lmasa aka, xayrini o'zlar qilib yuborasa? Xayrini qilib beraman aka. Bo'ldi. Xayrini qilib beraman. Allah yuruvlarni. Alloh xinamalarga. Tozlashibdi aka. Haqiqiy. Axtarsangiz arziydigan, boqsangiz arziydigan mollar. Kelasiz aka. Nazar qilaman. O'z kuragi bor, novoz yaxshi ketyapti-da. Shunaqa aka. Molni suyagini qarang aka. Bo'ldi. Yashaylar. Mashlarimiz bilan qo'ldan kelgancha hammasini bittalab chiqardik, sanolari ham. O'rnida bo'ldi hammasi, sanoq bo'yicha mana baylanyapti. Xo'p, xolasa, telefon qo'yasizlar, 1 dan 12 gacha chiqardik. Shukr, quyuq suyuq ham taqoramizmi? Qilamiz aka, oxirida. Bo'ldi. Bayla o'rinchi. 171 da bo'lyapsiz 12 ga. Qani menga qarang. Mana aka. 14 million 250 dan aka. 12 tani bo'ladi, shuna chiqyapti. 12 tani bo'ladi, shuna. Endi bir kishi olayotgan bo'lsa, xudo xolasa. Qanchaga aytib beramiz? Bo'lsa aka, 14 million 250 dan emas, 150 dan berishadi. 100 mingdan. 1 million 200 ming tushar ekan shunda. Aka, 100 dan. Ha, shuni aqlaylik. Aka, 100 million 1 kishi olaman desak, yetib boradi.
obunachilarim 14 million 100 dan ketyapti. 150 million desam aka, aka bunday. Yo, yaxshi bo'ldi hozir sifatlari ham, ketyapti hozir. Aka, chiroyli bo'ldimi? Ya, zo'r bo'ldi. Shuncha dam oldingiz aka, mana mana shu obunachilarimizga bonus bo'pti. 100 dan emas aka. Bo'lsa-bo'lsa mana shu obunachilarimizga hammasini bir joyda olaman. 14 danmi? Xorazmga durim yetkazdiraman. 14 million so'mdan mana bari. Ye, mashalloh. Bo'ldi gap yo. Yaxshi bo'ldi. Kayfiyat og'irdi. Mana. Qani? Meni ko'ring. Akamar kelguncha salqinda turadi. Bemor telefon qo'rasida. Ko'paytiryapti 12 ga. 3 million. 3 million? 3 million deb bular qaysi 20 kun yig'di aka. Xohlasa. Hammasi. Ha, 3 millionga hozir 5 mingdan prinsipi bosib oladi, xohlasa. Qancha bosib oladi? Ha, aka. Bo'ldi, bo'lmasa aka YouTube ga qo'yaylik. Egasiga yetib olsin, ha. Xohlasa mollarni o'ta originallari, narxlarini ham topilmaydigan narxda, xohlasa. Bo'ldi gap. YouTube ga qo'yaylik, egasiga yetib olsin, ha, bo'lmasa. Rahmat sizga.